Mani variantim hozir сразу Rayhonbekka telefon qilish kerak deb o'ylayman. Man просто Rayhonbekka сразу telefon qilaman. Qilyapti manimcha. Assalomu alaykum. Beeline kompaniyasiga xush kelibsiz. O'zbek tilini tanlash uchun birni bosing. Xullas, men o'zimga o'ylaganman, bu sekisiyman. Rayhonbek qilyapti, Rayhonbek qilyapti. Mayli, farqi yo'q, beraveraman, брат. Alo. Assalomu alaykum. Har xil taniqli memlarni повторить qilishimiz kerak. O'shanga qatnashasiz, o'z vaqtingiz bormi? Всё, хорошо. Shu от души, от души. Hozir har xil memlarni повтор qilish kerak-da. Tushundingizmi? Sekisiyman olib qo'yaylik. Давай. Давай, men bilan Rayhon tushib berasiz. Keyin men turaman. Sirqosh! O'zbekiston o'g'loni deydi. 1 2 3. Snikers yeyman. Yuragim muz beraymi? Yeysanmi? Yo'q, Snikers yeyman. Snikers yeyman. Yuragimni yulib beraymi, yeysanmi? Yo'q. Snikers yeyman. Snikers yeyman. Yuragim muz beraymi? Yeysanmi? Yo'q, Snikers yeyman. Ketdi.